universitetida 15-maydan 15-iyulgacha o'qishga hujjat qabul qilish boshlangan. Do'ch kursga kelasizmi yoki o'qishga kelmoqchi bo'lsangiz, hozir hujjatlaringizni onlayn universitet saytiga joylab o'qishdan taklifnoma olishingiz mumkin. Bugun men bitta ish bilan student kanslerga kelgan edim. Keyin shu ishimni bitkazayotgan paytimda talabalar, chet eldan kelgan talabalarning hujjatini oladigan opa meni ko'rib qolib, tanish ovoz deb ovozimdan tanib qolib, oldiga chaqirdi, ozroq suhbat qildik. 2010-yil kelgan paytim qizi 1 yosh bo'lgan ekan, hozir rasmini ko'rsatdi, 16 ga kiribdi qizi. Va O'zbekistondan talabalar juda ham ko'p kelyapti hozir Regensburg universitetiga dedi. Siz ham bemalol shu yerga hujjat topshirib Regensburg universitetida o'qishingiz mumkin va o'qish mobaynida Regensburgda ish juda ham ko'p, kelib ishlab maza qilib yashashingiz mumkin. Unda bo'lmasa kelingizlar universitetga ko'rsataman. Mana bu diagrammalarga qarangizlar. Nemis tilini o'rganayotganda mana shunaqa diagramlarni o'rgatadi 5 oy uchun. Bu Kuhn diagram deyiladi. Mana shu diagramlarni ko'rsatib qo'ygan. Qayerdan nechta talaba Regensburg universitetida o'qiydi. Biz hozir O'zbekistondan nechta talaba Regensburg universitetida o'qishini ko'ramiz. Mana hozir biz Osiyo davlatlariga kelamiz. Mana Turkmanistondan 1 kishi ekan, O'zbekistondan 6 kishi Regensburg universitetida o'qir ekan. Va bundan tashqari mana bu yerda qishki semestr uchun universitet Regensburg winter semestr, qishki semestr 25-26-yillar uchun mana fakultetlarni ko'rsatib qo'yibdi. Kelib bemalol o'zingiz xohlagan fakultetda o'qishingiz mumkin. Regensburg universitetini slavistika fakultetidamiz, mana slaviya filologiya. Bu yerda siz slavyan tillarini o'rganishingiz mumkin. Bularning ichida rus tili ham bor. Agar sizni C1 sertifikatingiz bo'lsa, rus tili fakultetiga topshirib, rus tilini o'rganishingiz mumkin va rus tili fakultetini tugatgandan keyin o'sha diplom bilan rus tilidan dars berishingiz mumkin. Bu yerda juda ko'p domlalarni taniyman, rus tilida dars beradigan. Siz tasavvur qila olmaysiz, nemislar rus tilini ruslardek gapirib, o'rganib, mana shu yerda dars beradi. Mana bu kitoblarni qarangizlar. Nemislar kitobni sevadi. Mana shu kitoblarni hammasini o'qib o'qishingiz mumkin. Yozib bo'libdi. Kitoblarni qarang. Rusko-nemitskiy meditsinskiy slovar. Slovarlar ham bor, rus tilida kitoblar bor, chex tilida kitoblar bor, polak tilida kitoblar bor. Mana bunday tilga. Menimcha polak tili. Kelib rus tili fakultetini boshlang, diplomni olib, rus tilidan Regensburg universitetida dars bering. Hammaga sog'lik, salomatlik.